Autocad dasturida biz yangi fayl ochish uchun start driving ustiga bosishimiz mumkin, lekin bizda o'tgan darsda ko'rgan bo'lsangiz, templatesdan Autocadni Acadiso bo'limiga o'tkazib qo'yganmiz. Acadisoda mana Autocad dasturi har doim oxirgi berilgan buyruqni eslab qoladi. Shu sababli ham agardaki biz start driving ustiga bosadigan bo'lsak, Acadiso shabloni avtomatik tarzda ochiladi. Buni sinab ko'rish uchun biz UN probel bosadigan bo'lsak, mana millimetr tizimi, ya'ni Acadiso har doim millimetr tizimda ishlaydi. Bu yordamimizdan suratlarni to'g'rilab olishimiz kerak. Ya'ni 100 dan 1 ga qo'yamiz va 10 dan 1 ga qo'yib OK bosadigan bo'lsak, hamma nastroykalarimiz millimetr tizimida ishlayapti va kerakli nastroykalarni qo'yib bo'ldik. Va bu faylni saqlanib qilishimiz uchun biz mana bu yerga bironta bosamiz va save degan joyga bosadigan bo'lsak, mana bu ekran chiqadi. Bu yerdan biz start driving, ya'ni nomini qo'yishimiz mumkin. Misol uchun test 1 deb bosamiz va bu yerdan biz Autocadni turli xil versiyada saqlashimiz mumkin. Ya'ni 2010, 2007 va boshqa versiya saqlab olishimiz mumkin. Autocad 2013 ustiga bir marta bosamiz va joyini ko'rsatamiz. Mana rабочий stolni ko'rsatamiz. Test 1 OK bosadigan bo'lsak, Autocad avtomat tarzda saqlab oldi. Bundan chiqadigan bo'lsak agar rабочий stolda ko'rishimiz mumkin. Test 1. Shunday qilib hozircha stop.